Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana yana sizlar bilan Yoshlar ovozi kanali. Bugungi videolarimiz o'ta kuchli darajada bo'lib o'tadi. Eng oldin sizlarga yaxshi kun, yaxshi kayfiyat tilagan holda mana bir yangi videomizni taqdim qilmoqchiman. Albatta, bu videoni ko'rib baho berishlaringizni so'rab qolaman. Videomiz mazmuni hozirgi kunda internet sahifalarimizda yaqinda tarqalayotgan bitta qalpa singlimiz haqida bo'lib o'tadi. To'rtko'l tumanidan Laylaxon qalpa singlimiz hozirda internet sahifalarida keng tarqalayapti. Mana shu videoni, qisqacha videoni hozir qo'yaman, iltimos agar sizlarga yaqsa maksimal darajada like bosib i podelisa qilishlaringizni so'rab qolaman. Nima deymiz, o'zingiz ko'ring, o'zingiz ovoz bering, o'zingiz baho bering. To'rtko'l tumanida yashovchi singlimiz Laylaxon Xalpa. Videomiz mana shu Xalpa singlimiz haqida bo'lib o'tadi va tayyorlik nimasida olingan videolari bor. Mana shundan qo'yaman. Xullas, gapni qisqasi o'zingiz baho berasiz videoga. Yoshlar ovozi kanalidan uzoqlashmang. Siz uchun eng yangi, eng sara videolarimiz faqat siz uchun. Aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar, videoga like bosasiz degan umiddaman. Marhamat, videoni tomosha qiling. Oh,
I'm gonna make you mine.
أنا